8 yilda chizilgan proyekt mana shunday ko'rinishga ega. Endi bularga sizlar bilan qancha ketdi, qayerga nima qilindi, qanaqa armaturalardan qilindi, tashqari hovliga qandaydir to'siq qilib qo'ysangiz, qandaydir materialdan to'siq qilib qo'yiladi shunaqa marosimlarda. Ayollar nari tarafdan bemalol kelib, kirib chiqib, erkaklarga aralashmaydi. Umuman musulmoncha hisob-kitoblari ham qilingan. O'rtaga itxona qildik. Чтобы zinaga ko'proq yorug' tushishligi uchun. Ashibkalarimiz nima bo'lgan? Nimadan iborat bo'lgan? Ashibkalarimiz, xo'p, mana bu yerda gazoblokda 40 santimetrlik kolonna bo'ladigan bo'lsa, biz o'rtaga urganmiz. Shu fasadga fason berishlik uchun 5 santimetr ichkariga tiqqanmiz. Keyinchalik tomni ko'targanimiz hisobiga peshonasi xunuk bo'lib qoldi. Shuni hisobiga mana to'ldirib yubordik. Bu bizga ashibkamiz 3 milliondan oshiqroqqa tushdi. Mana bu eshik yopilgandan keyin uy ikkiga bo'linib qoladi. Yo taraf ota-onangiz uchun namozini o'qiydi, tahoratini oladi, damini oladi, televizorini ko'radi. Siz qishdasiz, futbolkali turibsiz yoki maykali turibsiz. Men sizni isitishim kerak. Qanday isitaman? Sizga atrofingizga gulxon yoqsam ham, boshqa qilsam ham baribir siz so'qatib ketaverasiz. O'zbekistonda Yevropacha uy qurish qanchaga tushadi? Hozir sizlar bilan buni ko'rib chiqamiz. Hamma rasxodlarni daftarga yozib borganmiz. Nimani qanchaga oldik, qanchaga ustahaq ketdi, hammasini ko'rsatib yozib borganmiz sizlar uchun. Nihoyatda foydali bo'ladi. Agar qurilish qilayotgan do'stingizga tashlab qo'ysangiz ham unga ham foydali bo'ladi. Hozir sizlar bilan qisqacha videoda Yevropacha uyda proyektini ko'rib chiqamiz. Nima qayerda, qancha ko'rib chiqamiz. Bu proyektni chizishga 8 yil vaqt ketgan. O'zim chizganman. Bitta tanishib chiqamiz proyekt bilan. Bu proyektimizda asosiy kirish qismi yo'ylar. Qishda qulay bo'lishligi uchun bu uyda ayvon bo'lmaydi, Yevropacha uylarda ayvon bo'lmaydi. Shuning uchun ichkariga qilganmiz, ikkinchi lestnitsani shu oyoq kiyimni shu yerga yechib, ya'ni qum, musor shu yerda qoladi. U yog'iga damashnikni kiyib olib yuriladigan. Xo'p, kirishimizda 3 metrga 670 koridorimiz bor. O'ng tarafda 5 ga 4 oshxonamiz bor. Xo'p, uyimizda pojarniy bezopasnostni nihoyatda hisobga olingan, maksimal darajada. Xo'p, bu yoq tarafda ham chiqish bor, bu yoq tarafda ham chiqish bor, bu yoq tarafda ham chiqish bor. Nihoyatda qulay. Xo'p, ikkinchidan bu yerda mana detskimiz bor. Detskimiz ozgina torroq, 370 ga 370 shunaqa. Bu yoq tarafda zinamtaydan nihoyatda aqlli foydalanilgan. Zinamtaydan xullas nima deydi? Bu yerda shkofchalari bo'ladi. Shu bola chaqani shkofchalari, oyoq kiyimi, kiyim-kechaklari. Bu yoq tarafda ikkinchi etaj qilinadi, bu yerda yotiladi. Pastda darsxonasi bo'ladi. Xo'p, hozir u yoqda ham chiqishlarni ko'rsatamiz. Bu yoq tarafdagina ham chiqishlarni hozir sizlarga ko'rsatamiz. Xo'p, bu yerda 730 ga 5 bu yer zal. Zal ham mehmonxona. Mehmonxonani xo'p, proyekt ichiga tiqib yuborilgan, ekonom bo'lgan nihoyatda. Ya'ni sizni 7 metrga 5 metr xonangiz uyda bir burchagida qachonki mehmon kelgandagina ishlaydi, qolgan payt sovuqda huvillab turmaydi-da. Proyekt ichiga tiqqanmiz, hamma narsadan ekonom bo'lgan. Usta haqidan ham, materialdan ham, ayniqsa joydan ham, hozirgi kundagi muammolardan joydan ham ekonom qilingan. Mehmon kelsa mehmonxonaga aylanadi. Nimagaki ikkita eshigi bor. Mehmon kelsa mehmonxonaga aylanadi, mehmon yo'q paytida o'zingizni bola chaqangiz o'ynaydi, dam oladi, televizor ko'radi, PlayStation o'ynaydi. Xullas shunday joy. 7 ga 5. Xo'p, bu xonamiz bu yoq tarafdan mana chiqish bor. Bemalol bu yoqdan chiqib, tashqariga chiqib ketsa bo'ladi. Bitta ko'rsatib o'rgan tashqarini. Xo'p, bu koridorimiz 2 ga 2. Ya'ni где-то bilmayman, bir 1.85 ga 2 shunaqa bo'lishi mumkin, примерно aytayapman. Xo'p, bu yerda sanuzilimiz bor. Ota-onalarning sanuzili. Ota-onalarning sanuzili. Xo'p, bu yerda hammom, tualet, yana nima bor bu yerda? Xullas, shu shitillar hamma sanuzil to'liqligicha bor. Bu yer ota-onalar yotoqxonasi. Ota-onalar yotoqxonasi 4 metrga 5 metr. 4 metrga 5 metr va bu yerda ota-onalar garderobkasi, kiyim-kechaklar turadi. Xo'sh, bu garderobkamiz 1.5 ga 1.40 ga xullas 5 metr. E'tibor bersalaring, ikkinchi etajga chiqishda zinasini tagi. Unumli foydalanilgan. Bu yerda 10 santimetrdan ham unumli foydalanilgan. Endi qolgan proyektni qolgan taraflarini ko'rsatamiz. Xo'p, bu yerda detskini tanishtirdik. Hozir sizlar bilan ikkinchi etajga chiqamiz. Ikkinchi etajga chiqishdan oldin bu yerda detskiy sanuzil 2 ga 2. Bu yerda hojatxona, dushovoy, shushelka, univalniy bo'ladi.
Bu yoq tarafdan chiqishi bor. Xo'p, bu yerdan chiqqaningizda darvozaxona bo'ladi. Darvozaxona bo'lgandan keyin bu yerda mana kotelligimiz bo'ladi. Ya'ni ko'mir va hokazolarni shu yerdan olib kelib yoqib, butun uyni isitsangiz bo'ladi. E'tibor bersalaring, bazalt bilan o'ralgan fasadimiz qoplangan. Buni sizlarga yana podrom tushuntirib beraman. Xo'p, bu yoq tarafda ekopechkalar, qisqacha reklamada endi. Ekopechkalar Pechkuz YouTube kanalidan olsangiz bo'ladi hamma ma'lumotni va mana shu raqamlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqib yoki promo telefon qilib zakaz qilsangiz bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shu narsa. Cho'yan olib kelibdi. Cho'yanlarimiz bu qalinligiga e'tibor berasiz. Qalinligiga e'tibor berasiz. Osiluvchayni kelib qoldi Andijondan. Xo'p. Cho'yanlar 3 kilolik, ya'ni pecheni cho'yanlardan qo'ymaymiz. Ingichkaligi. Cho'yan bormi yo'qmi deydigan qilib. Bu qalin, haqiqiy xizmat qiladigan cho'yanlar qilamiz. Osiluvchayni kelib qoldi. Xo'p. Fasad tarafini ham bir tashqaridan ko'rsatib beraylik. Bu yerda ashibkalarni ham aytib ketamiz. Ashibka nima ashibkalar qildik, qanaqa xatolar va bizga qanchaga tushdi, ularni ham ko'rsatib beramiz. Tashqi ko'rinishi o'rtaga shu ikkinchi etajga chiqish lestnitsasining ro'parasiga lestnitsa yorug' bo'lishligi uchun rom qo'yganmiz. Va tashqaridan родительскийni portichkasi va nimani детскийni portichkasi. O'rtaga itxona qildik. Чтобы zinaga ko'proq yorug' tushishligi uchun. Ashibkalarimiz nima bo'lgan? Nimadan iborat bo'lgan? Ashibkalarimiz xo'p, mana bu yerda gazoblokda 40 santimetrlik kolonna bo'ladigan bo'lsa, biz o'rtaga urganmiz. Shu fasadga fason berishlik uchun 5 santimetr ichkariga tiqqanmiz. Keyinchalik tomni ko'targanimiz hisobiga peshonasi xunuk bo'lib qoldi. Shuni hisobiga mana to'ldirib yubordik. Bu bizga ashibkamiz 3 milliondan oshiqroqqa tushdi. 5 santimetrlik shkaturka qilib yubordik. To'rlarni qatirib. Xo'p, bu yoq tarafdan kirib ketaylik-da, qolganini kiramiz. Xo'p. Ikkinchi etajda ham sanuzul bor. Bu yerdan detskiyni sanuzuli bilan kanalizatsiya chiqqan. Va mana bu yerga yomkis qilinadi. Yomkis qilinadi. Iloji bo'lsa kolodis tashlamanglar. Kolodis tez to'ladigan narsa. Iloji bo'lsa o'zlaring yama qazib turib, tagiga sheben tashlab 40 santimetr, uni ustiga betondan iloji boricha kanalizatsiya qilganlaring ma'qulroq. Sababi kamroq to'ladi. Kolodisda tez to'lib qolyapti, shikoyat qilishyapti. Xo'p, bu yerda родительскийni sanuzili kanalizatsiyasi chiqqan. Yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Biz yerga nima qoqib turib, u yerdan qazib olinadigan suv, ya'ni liniyada metan liniya o'tgan toza suv ichimligi liniyasi. Biz u yerdan tualet yuvganni olmaganmiz. Yerga qazib qoqiladigan yer kachalka deydi-ku, yerdan so'rib olinadigan suvda tualet yuvishda foydalanamiz. Chunki toza suvda endi tualet axlatni yuvishlik qandaydir noqulay, yaxshi narsa emas. Xo'p, bu yerda yana kirish bor. Asosiy mehmon kutib olish shu yerdan bo'ladi. Mehmon kutib olish shu yerdan bo'ladi. Xo'p, mana bu bazaltimiz, e'tibor beringlar. Mana bu bazalt, manaqa bazalt volta qilinyapti, chunki plotnostda yaxshi ekan. 100 plotnostda yaxshi natija beryapti. Menga bazalt volt bir reklama emas. Men ular tanimayman ham. Tavsiya, chin dildan tavsiya qilyapman. Xo'p, bu bizga nimaga kerak? Nimaga kerak? Sizni kelajakda shu yerda 100 yil yashasizmi, 50 yil yashasizmi, sizni elektr energiyasi, qattiq tverdi to'planish, misol ko'mir deysizmi, o'tin deysizmi, sovutishlik uchun tok sarflaysiz, tutishlik uchun tok yoki ko'mir sarflaysiz. Shu narsalarni bir 70% gacha ekonom qilib beradi. Ya'ni deylik, nima deydi? 1 tonna ko'mir yoqmaysiz, 400 kilo ko'mir yoqasiz. Shuni hisobiga bu narsani albatta qilishlik kerak. Albatta qilishlik kerak. Bu nihoyatda uyni sovutishda ham, isitishda ham juda katta yordam beradi. Ya'ni sizni ekonom qilib beradi. Hozirda bizda uyda isitish bilan shug'ullanamiz. Uyda isitishda juda ko'p muammolarga duch kelamiz. Qanday tushuntirsam bo'lar edi? Xo'p, qarang. Siz qishdasiz, futbolkali turibsiz yoki maykali turibsiz. Men sizni isitishim kerak. Qanday isitaman? Sizga atrofingizga gulxon yoqsam ham, boshqa qilsam ham, baribir siz so'qatib ketaverasiz. Nima uchun? Sizni utepleniyingiz, ya'ni kurtkangiz yoki ustingizdan qalin kiyimlaringiz yo'q. Shuni hisobiga men sizni isitishim qiyin bo'ladi. U ham xuddi shunday bo'ladi. U ham xuddi shunday. Shuning uchun mana bu narsa uyda qo'pol qilayotganda, tushunarli qilayotganda, deylik, ustida kurtkasi hisoblanadi. Endi bunga ozgina o'tin yoki ozgina ko'mir yoki ozgina tok bilan yoki ozgina gaz bilan bemalol isaveradi. Shuni hisobini buni sizga jaydaricha tushuntirdim. Kurtkangizni kiyganingizda ozgina bir bakalashga suv, qaynoq suv bilan ichingizga tiqsangiz isib ketaverasiz, tellab. Xuddi shunday narsa. Lekin maykali turganingizda atrofingizga nima deydi? Qancha issiqlik qilmasin, baribir so'qotaverasiz. Menimcha tushuntira oldim. Xo'p, bu yerdan mehmon kutamiz. Qanday mehmon kutishni ko'rsataman. Mehmonni kutib olganingizdan keyin bu uyda qulayliklardan bittasi. Qo'lingizni yuvib oling deb, qo'lingizni yuvib oling deysiz. Qo'lini yuvguncha bu yoqda ochganingizda
Ya'ni ayollaringiz, bolalaringiz yoki kelinlaringiz dam olib televizor ko'rib o'tiribdi. Sizlarga posh bo'ling deysiz. Ya'ni bizda qochib turing deyishlikda, ya'ni begona odam xonadonga kirganini bildirishlik uchun posh so'zi ishlatiladi. Vodiyda shunaqa. Posh bo'linglar desalaring, tushunadi, begona odam kelibdi deb, bu yoq tarafdan qochib chiqib ketaveradi. Ya'ni mehmonxonani sizga bo'shatib beradi. Bu yerda gastiniy zona bo'ladi, o'tirgizdirib, mehmon qilib, yana qo'lini yuvdirib, shu yerdan chiqarib yuborasiz. Nihoyatda qulay. Alohida pul sarflab, joy band qilib, ustiga pul sarflab, materialga pul sarflab, vaqt sarflab bo'lib, siz alohida mehmonxona qurmaysiz. Nihoyatda qulayligi tarafi shu. Ikkinchidan, ko'p kottejlarda, o'zbek kottejlarida yoki Yevropa kottejlarida deylik, ularning proyektida qandaydir nima deydi? O'g'ilni uylay olmaydi deydi-da. O'g'il uylash noqulay. Sababi hamma joyda jamlanadi. Misol, qaynota bu yoqdan kirib chiqib keladi, kelin bu yoq tarafdan chiqib keladi ertalabda, qandaydir noqulay deydi. Bu yerda unaqa narsa hal qilingan. Ota-onangiz, xolasiz bu yoqqa chiqadi, xolasi bu yoqqa chiqadi. To nima deydi? O'g'lingizni nari tarafga uylab yuborsiz bo'laveradi. Ya'ni bu proyektda shunday narsa hisobga olinganki, mana bu eshik yopilgandan keyin uy ikkiga bo'linib qoladi. Bu yoqda ota-onangiz uchun namozini o'qiydi, tahoratini oladi, damini oladi, televizorini ko'radi. Ovqatlanish kelganda faqat bu yoqqa chiqib ovqatlanishi mumkin oshxonaga. Nihoyatda qulay qilib o'ylangan. Endi 8 yil chizilgandan keyin hamma narsani hisobga olmasangiz bo'lmaydi. Va bu yerda yopilgandan keyin uyingizda qandaydir marosim bo'lib qolsa, to'y-to'ychig'imi yoki ehsonmi bo'lib qoladigan bo'lsa, ayollar ham keladi. Bu proyektda bu eshikni yopganingizdan keyin mana bu joydan tashqariga, ya'ni tashqari hovliga qandaydir to'siq qilib qo'ysangiz, qandaydir materialdan to'siq qilib qo'yiladi shunaqa marosimlarda. Ayollar nari tarafdan bemalol kirib chiqib erkaklarga aralashmaydi. Umuman musulmoncha hisob-kitoblari ham qilingan. Erkaklar bu yoq tarafda bemalol o'zini ayollarga aralashmagan holatda bemalol ishini qilib, mehmonni kuzataveradi. Mana bu eshik yopiladi, bu yoqqa tashqaridan bitta parda tutiladi, bemalol uy ikkiga bo'linib qoladi. Video cho'zilib ketyapti, lekin sizlarga iloj boricha foydasi tegadigan ma'lumotlar berishga harakat qilamiz, zinamiz. Xo'p. Bu yerdan zinaga chiqamiz. Zina ham nima deydi? Unaqa baland qilinmagan. Uyimizni bo'yi 95 3 metr bo'lishi kerak. Xo'p, ikkinchi etajga chiqqanimizda bizni nima kutib olyapti? To'rga chiqqanimizda bu yerda ham hamma narsa hisobga olingan. Ya'ni siz do'stingiz ayol bola chaqasi bilan mehmonga kelib qoladigan bo'lsa, pastki mehmonxonada o'zingiz mehmon qilasiz do'stingizni va ayollari ayolingiz bilan bu yerda mehmon bo'lishadi. Ugoloy divan bo'lib, bu yerda bemalol o'ynab, ya'ni qanday desam bo'ladi? Ham zal, ham mehmonxona ikkinchi etajda desa bo'ladi. Xo'p, ikkinchi etajimiz Yevropeyskiy proyektimizda o'zini balkoniga ega, balkon rosa katta qilingan. Chunki hali yozlarda nima deydi? Matraslarni sovib olib, erta tongga ottirish mazada, lekin. Xo'sh, balkonimiz 120 chiqqan, 120 ga 380, lekin ichkariga 1 metr kirgan. Ichkariga 1 metr kirgan. O'sha 220. Balkonimiz 220. Xo'p, zalimiz 7 metrmi shunaqa bo'lgan? 7 metrga bu yog'i endi nima desam bo'ladi? 4 metr. Bu yog'i 4 metr zinagacha, endi 4 metr 5 metr atrofida. Xo'p, proyektlarimizdan asosan tevada ikkinchi etajda yotoqxonalar joylashgan va bitta ofisimiz bor. Bu proyektimizda mana bolalar yotoqxonasi. Bu yoq tarafda divan, shkafi va darsxonasilari uchun kabellar tashlab ketilgan. Ya'ni shu yerda dars qiladi, kutubxonasi ham va hokazosi ham o'zi bilan. Xo'p, ikkinchidan nihoyatda yoriq va polskiy nimalar qo'yilgan bu yerga. Polshadan keltirilgan, xullas portchkalar qo'yilgan. Havo almashishligini hisobga olib. Birinchi etajimiz ham, ikkinchi etajimiz ham 100% tupli pol qilingan. Xo'p, ham radiator qo'yib ketilgan. Xohlasangiz uni istasiz, xohlasangiz buni istasiz. Nihoyatda qulay qilingan. Bu ham bitta katta yotoqxonamiz. Bu yerda ustalar ishlayapti. Xo'p, 610 ga 5 metr. Bu yerda ham bemalol 2-3 ta farzandingizni katta qilsangiz bo'ladi. Hozir rodbinlash, xullas tekislash jarayonida ketyapti. Xo'p, bular bu tarafimizda bu ham o'zi aslida 610 ga 6 metrga где-то 5 metrli yotoqxona va bu yerda xullas 1,5 ga 3,5 mikan, 1,5 ga 3,5 sanuzel qilingan. Sanuzel, подвесной unitaz, bu yerda hamma narsa bo'ladi. Oyna, dushovoy kabina va hokazolar trapam tashab ketilgan. Eslasalaring, kotelniyni qayerda burchakda ko'rsatgandim. Kotelniyni dimoxodi mana bu yerdan chiqib ketgan.
Obrisovkaga urdi, işte fason bo'lib tursin uchun. Xo'p, endi yana qaysi qoldi? Mana bu joy qoldi. Bu joyimiz 4 dan oshiq, 4 dan oshiq 5. Bu yoq taraf hammasi 5 va 15, bu yoq tarafi 4 metr, 4,5 metr, 5 metr, shunaqa 6 metr shunaqa bo'lgan. Bu yer ofis uchun mo'ljallanyapti. Ofis uchun, ya'ni garderobga, родительскийga e'tibor bergan bo'lsalaring, hammomning hisobiga garderobkasi qolmagan. Shuni hisobiga garderobkasi bu yoqqa ko'chgan va qisqacha ofis yoki kattaroq garderob desa ham bo'ladi. Bu yoq tarafdan eshik qo'ymoqchi bo'lgan edik, родительскийga qo'ymadik. Alohida bo'laversin. Shunday. Boyagi o'tgandan deb полностью 100% tupli pol bo'lgan. Tupli polda mana nima deydi? Taqsimlovchi naqalari nima deydi? Kollektorlar bu yoqqa joylashgan, polностью va bular xonada sensor bilan boshqariladigan ga sinfga qilingan. Sensor bilan, ya'ni sizga kerakli gradusni berasiz, 26, 30, 45. O'sha gradusni sizga qilib beradigan kollektorlar o'rnatilgan. Sensor upravleniyasi ham qo'yiladi. Xo'p, obzorni qisqacha tushuntirib ketdim. Полностью proyekt 8 yilda chizilgan proyekt mana shunday ko'rinishga ega. Endi bularga sizlar bilan qancha ketdi, qayerga nima qilindi, qanaqa armaturalardan qilindi, unisini agar video cho'zilib ketadi, keyingi videoda kanalga o'tib, videoni qidirsangiz, har bittasini qisqacha qilib, nech puldan sotib olingan va usta haqi nech pul bo'ldi, qancha muddat ketdi, hammasini tushuntirib beraman. Penat sepilgan, qanchaga sepildi, g'isht qanchaga olindi, tupli pol, santexnikaga qancha ketdi, materialiga va usta haqi. Hammasini tushuntirib beraman. Endi balkonda bitta manzarani ko'rasizlar. Shu bilan videoni tugatamiz. Bu yoq tarafga bisetka qilinyapti. Hozir ustalarimiz oxirgi finalniy bosqichda. Bu yerlar bisetka qilinyapti. Obrisovkadan atrofida tag podval. Va to'g'rida bog' hali qilinadigan ishlar nihoyatda ko'p. Xudo xolasa bu uylarimiz remont bo'lib, hamma yo'g'i kosmetikasi qanchaga tushdi, nimasi qanchaga tushdi, nima deydi? Qanaqa rasxod bo'lgan bo'lsa, ular qanchaga tushdi, qancha usta haqqi, qancha materialga ketdi, ularni hammasini sizlarga yana bir bitgandan keyin video qilib beraman. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.